Agar siz ham shunday ovqat qilayotgan bo'lsangiz, ovqat o'rniga zahar yeysiz. Nega deysizmi? Obuna bo'lib, like bosib qo'ysangiz, oddiy beka bilan oddiy haqiqatlarni bilishda davom etasiz. Shirador, mazali ovqat tayyorlayman deb, yog'ni haddan ortiq qizdirib, ovqat qilayotgan bo'lsangiz, ovqat o'rniga zahar yutasiz. Biz kundalik ishlatayotgan plastik idishlardagi yog'lar qizigani sayin zaharga aylanadi va turli xil rak kasalliklariga olib keladi. Ko'p qovurilgan oziq-ovqat mahsulotlari ham o'zining foydalilik tarkibini yo'qotadi. Qanday yog'lar xavfsiz? Shisha idishlarda sovuq holatda siqib chiqarilgan o'simlik yog'lari ancha xavfsizroq. Chunki ularning saqlanish sharoiti ham bir-biridan farq qiladi. Plastik idishdagi yog'larga qaraganda shishada ancha sifatli saqlanadi va tarkibi o'zgarmaydi. Biroq narxi qimmatroq hammaning hamyoni ko'tarmagani sababli ishlatayotgan yog'laringizni qizdirib yubormang. Oddiy beka bilan oddiy sirlardan voqif bo'ling.